Bizlar Farg'ona mashina bozorida arzonroq Damas so'raganlar, akalar bordi Damas birish qog'ozlariga. Mana 2006 kraskasi. Akalar 50% atrofida kraskasi bor. 2006-yil mana. Malushni svetda. Xo'p, endi Damas bir so'raganlarga imkon qadar akalar taqdim etamiz. Ana 3000-4000 pul bolalarga bo'lardi. Oilamiz keng. Misol uchun yengil mashinaga sig'may qoldik. Bizga sal kattaroq mashina kerak. Endi to'g'ri, Damas ham yaxshi, lekin Damasda konditsioner yo'q. Issiqda qiyinchilik bo'lyapti. Abizlari bor akalar, konditsionerlari bor ushbu avtomobillarda. Jack M3 Plus avtomobillarini sizlarga tavsiya qilaman. Toshkent Motors'ga do'stlar, aloqaga ekranda raqamlarga chiqsalaring, omadli kanaldan desalaring va do'stlar, chegirmalari ham bor va qadrdonlar avtomobillarimizga 1 yil kafolatlari bilan. Bemalol aloqaga chiqib, qolgan batafsil ma'lumotni o'zingiz olinglar. Bo'lmasa do'stlar, videoni boshlaymiz. Oq dog'lar bilan aziyat chekayotgan akalarimiz, opalarimiz uchun mana bunaqa pigment mahsulotlar. Oq dog'i imini vitiligo turiga qarshi. Bularda bir kurs ichinasi 3ta tabletka bitta mazi bo'ladi. Sof savdo internet magaziniga murojaat qiling. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center'ga ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahi deb yozib qo'yilgan, shuni ichiga kirasizlar. Hop va hatto asli kichkina baka o'yda, lekin avtomobilda 4 ta 13 diskka balonlar bor. U arqonlar bilan va mana. Aka uzr, sal qoldim. Aka nechtalik korobka bu? 5 talik. Sidinalarda akalar mana chexol. Haligi zamishga o'xshagan materialdan bar, tevada bar, undan tashqari magnitofonimiz ko'ring, mana qarang. Takmitlama tashab qo'yibdi. 554 ming yurgan 2006-yil polik rezinkasi. Qarg'alar o'ziniki, hali chirib ketmayapti alishgan. Bunaqa narsasi yo'q ekan. Aka, metami propanmi? Propandami bu? 50 tali propanda. Mana bu tomon tarag'i. Mana akalar. Endi bu qancha deyilgan? 6000 deb bo'lmasa bo'ldi, 6ga 6 qilib. Lekin unaqaga qimmatli qiladi ammo. 50 tali propani bor ekan mashinani. Hop. Aka, mashinaning zatni mos, motor, korobkalari qanaqa? Musam tinch. Aka 50 tali bilan necha kilometr yuradi? 600 kilometrdan ortiq yuradi. Ortiq yuradi. Aka, endi o'zi minib yurgan mashina ekan. Yana qanaqa bir hadoylar, qanaqa? Hamma yaxshi. Rasoti yo'qmi? Yo'q. Narxini qancha so'rayapsiz? 4000 kami bor deyapti. 4000 dollar kami bor. 2006-yil 50 tali propani bor. Bitta to'ldirsangiz 600 dan oshiq yuradi. Zatni mos, motor, korobkalari zo'r deyilyapti. Faqat naqdmi? Aka, sotmayotganingiz bordir. Shuning uchun sotmayapsiz. Naqdga. Xo'p, telefon nomeringiz. 33. Aha. 478-42-08. Akalar, shu raqamlarga aloqaga chiqinglar mana. Endi u berganlar, biz ko'rmadik. Naqd pul bo'lsa, balkim sizga berib yuborar. Aqa o'ziga bog'liq. Notariusda bitadagi mita aka, xo'p bo'ladi. Aka, hozir yili balatrog'ini oqtarib qolyapti. Endi kraskasi bo'lsa, yili ham yaxshi bo'lsa, 20% 20% atrofida kraskasi bor, 2004. Motor 2004. Musam saqo. Vashi. Yo'q, gap yo'q. Zeyzay ko'rsatamiz ammo. Yazı. O, qadrdonlar, avtomobillar katta baka bo'y qo'yilgan. 2004-yil 4 Cherokee di, o balonlarda avtomobilimiz mana. Va salonlarni ham ko'rishlaring mumkin. Hop. Mashina shumki, sidinalarda chexol, pioner kolonka. Aka, nechtali? 5 talimi bu? 5 tali. 5 tali korobkada. Aha, mo'larda ham ko'zini qilib qo'yilgan ekan. Va avtomobilni orqasini ochsam, tevada bar, kolonka, tomlar kojinli bo'lgan. 2004-yil. Xo'p. Eva 5 tali korobka edi ekanchi. Mana temir metani. Krilogacha shunga qilingan ekan u, lekin va mana ortidan ham ko'rinishi. 2004-yil. Farg'onada. Opa. Yaxshi. Qo'llari ham, bag'lari ham polni shunga bo'ldi. Ko'rsatadigan ona qolmadi endi. Aka, mos korobkasini qanaqa dedingiz? Soqov. Pulni qo'yam yo'q. Narxchi. 44 dan tushib beramiz. Akalar, mana qaranglar. Mosda ham ovoz yo'q ekan, 4400 dollar kam bor. Hozir bittasi 4,5 ming dedi. Xo'p, aka bermayotganingiz bordir? Ha, shu. 4 pastda bermayapsiz-da? Yo'q, 39, 41 shuni atrofida. Atrofida bo'lyapti. Xudolasa, naqd puli bo'lsa ham kelishib olishimiz mumkin. Yo'lida aytyapti. Variant bermaysizmi? Yo'q. Xo'p, telefon nomeringiz? 90'lı 580 0702 rakamiga aloqaga chiqsalaring qolgan batafsil ma'lumot o'zi bilan kelishib olasizlar mana. Mashina lekin o'zlaringizdan-a aka?
Ha, o'zim minib yurgan mashina. 97-yil. Aka endi o'zi so'ragani ijolatib, balkim polniy kraskadir. Endi polniy deb olsam, uka qanaqa polniy demang deb so'rab qo'yay. Polniy kraska. Polniy kraska. Zezalar qanday? Akalar 97-yil ushbu Damas 1ni ko'ringlar, mana minarman o'zidan. Akamiz dangal, to'g'risi polniy kraska dedi. Undan tashqari katta baka voy, o'yinish diska balon. Oho, hormay aka. Mana akalar. Afshkalarimiz holati, poli rezinka, sidinada chixol, stoyka, tevada bar. Oho, kalonkalar sig'may ham qopdi tevaga. Yachin, aka nechtalik karobka bu? 5 talikmi? 5 talik sizga vazni emas, o'z aslida-yu. Propandami bu? Metan. Metanmi? Buni orqada burtmachasi bor ekan-ku. 65 talikmi? Shumka. Hop. Va ushbu damazimiz mana ortidan ko'rinishi. 97-yil. Orqasini ochadigan bo'lsam, juda ko'p narsa ko'rsatalmasam kerak. Chunki mana pollari ham sumka qilingan ekan. Aka mashinangiz zatnimos motor korobkalari qanday? Mostonsizgi navozi bor. Nechilarda chiqadi endi u? Qolgan joyi yaxshi. Qolgan joy. Most ovoz necha tezlikda chiqadi? 80mi, 100mi, 70mi? 64 kendan keyin chiqadi. Narx qancha? 3500 dolar kami bor. Aka, 3 tipasida bermaysizmi buni? Tevaroq berasizmi? Sotmayotganingiz bordir. Naqdga hozir. 3000 qilishdi-da. 3 qilishdimi o'zi? Xo'p, telefon nomeringiz. 91. Aha. 673. Xo'p. 28. Aka, shu raqamga aloqaga chiqinglar. Dokumentidan o'ylanmanglar. Akamiz o'zining nomida ekan. Polni kraska ekan, 97-yil ekan. 3000 dollar kami bor ekan, mana. Kela. Endi navbatdagi Damas 1imizga kelsak, bunisi ham qadrdonlar minarmandi o'zidan 2001-yil. Aka kraskasi qanday buni? Polni kraska? Bo'ldi, gap yo'q. Suvaylari butunmi, taylari? Taylari yo'q. Gap yo'q. Endi bularni endi yili eski iloji yo'q kraska qilmasangiz bo'lmaydi-da. Mana akalar. Op, hatto o'zim ko'pini ko'raman-da. Tulaganlar og'irni, mana misol uchun kraskalar etbetda ko'chkalar og'irni bo'radi-yu, hali saqlanganlar. Katta baka o'ylar qo'yilgan, o'shnaqani olib turib, pulni kraska qilib yuboryapti. 2001-yil, minarmandi o'zidan mana afshkalarimiz holat avtomobilimizni, eshiklarni yoni, stoykalar bo'lgan kojinni, tevada bar va Kenworth kolonkasi. Bu do'stlar mana magnitofonli torpedalarimiz. Avtomobilimizda polik, sidinada to'shak, to'rt chixollari. Va minarmandi o'zidan-da. O'shaning uchun qiziqib taqdim etyapman. Temir metani bor va ushbu damazimizni mana ortidan ham ko'rinishi. Xo'p, yomon emas. Mashina. Kraskasi polni deyildi-yu. Orqasi toflar, ashu damaz ikki qo'yilgan va mana polini holati i salonini ortidan ko'rinishi. Endi bu narxini arzonroq bersa, minasiz, minasiz. Yili yaxshi, u kinchali yana bemalol sotaverasiz o'sha narxida. Shunkalari ham bor ekan, aka, shunkalari ham bor. Aka, mashinani zatni mos, motor, korobkalari qanaqa? Hamma yaxshi. Mosda ham ovoz yo'q. Mosda sal 10% bor. Bir 10% atrofida bor. Narxchi? Narx 4000 dollar. 4000 dollar kam bor, 2001. 2000-yil. Ha, 2000-yil. Faqat naqdga berasizmi buni? Naqdga beramiz. Aka, bugun sotmayotganingiz bor, sar yengilroq qilib bering, bir minarman mensin aka. Bilsa, 4000 dan o'tib beramiz. Sotmaganingiz yo'q. Yo'q. Variantga ham bermaysiz. Yo'q. Xo'p, telefon nomeringiz? 90 162 0305. Akalar, ushbu raqamlarga aloqaga chiqinglar. Endi ichki makaniga sotmagan u bir dagovorni qilasiz, balkim 3 tipasida beradi, balkim atrofida beradi. Endi bu sizning savdoingizga ham bog'liq. Bulardan ham o'z syomka qilishimiz kerak-ku. Prosta ulgumay qolyapmiz-da mana. 2005-yil maloshni rangdagi Damas 1ni ko'ringlar, arzonrog'ida. Aka, buni kraskasi qanaqa? 130%. 130% atrofida kraskasi bor. Zigzaglari pechat. Yaxshi. Akalar, endi Damas 1ni oldi yaqinligi uchun zigzagiga qiziqiladi. Damas 2lar esa ko'rmasangiz ham bo'laveradi o'zi aslida. Xo'p, katta baka voy. Va avtomobilda 4 ta o'nish diskka balon. Va 30% atrofida kraskasini bor deyilyapti. Mana 357 ming probek ko'rsatib qo'yibdi tevada bar pioner kolonka. O, ona nima gap? Uf. Ichida nimasi bor uni? 2005. Sidinada chixol, polik rezinkasi. Lebu ustiga ko'rsatib olsin deyapti. Temir metani orqa uy onangning magri. Aka uzroqmi? Shuncha joyga sig'maganim, qarang. Enkayib o'tsam. Yaxshi ham qayrilar, poli bekitilgan.
Mana orqa tomoni. Ichkari ham ko'p. Xo'p, va bu taraflarning holati va salonning ortidan ko'rinishi. Aka, buni narxi qancha? Buni 46 dan ozgina yo'l qilib. Xo'p, 2005 30% atrofida kraskasi bor, 4600 dollar ozgina yo'lini qilib beramiz, faqat naqdmi? Ha, naqd. Bank ham bo'lmaydimi? Bank ham qilaveramiz endi bir. Bank kirishimiz mumkin, aka. 2000 puli bo'lsa bank qilib yuboriladi. Xo'p, telefon nomerchi? 90lik. 565 hop 4595. Shu raqam yalohaya chiqsalaring bo'ldi. Qolgan batafsil ma'lumot o'zingizdan olasizlar. 42 naqd pulga bermayapti ekan. 2005-yil akalar. Mana, i bankda imkoniyatlari bor. Xo'p, akalar, navbatdagi Damas 1 ni ko'rib qo'yamiz. 99-yil ekan. Bu ranglari, akalar, shu neobichniy ranglardan. Tuttu, nishdiska balon. Va mana zigzagimizni holati ushbu navatimizda. Mana. Xo'p, balonlar uni qoraytirishni boshlab yuboribsiz aka, ko'rsatmasdik, lekin sizni. Mana akalar, salonlari, cho'ntaklar qo'yilgan ekan mana bu yerda. Dinamiz, poligimiz, rezinkalari. Aka, nechtalik korobka bu? 5 ta. 5 taligi. Kraskasi qanaqa, polnimi? Kraskasi bor, 50%. Taylari butun. Minib ko'rib tekshirtira olaveradi. Motor, mos korobkalarichi. Mustam ovoz yo'q. Gap yo'q. Mustam ovoz yo'q deydilar. I zashniklar qilingan balonlarni aytib o'tdim va ushbu damamizning mana ortidan ko'rinishi. Xo'p, endi mustam ovoz yo'q ekan, shu qimmat aytib olmasa bo'ldi. Glushitirni ko'rib qo'yasizlar. Men aytasizmi? Va mana ortidan ko'rinishi yondan. Mana keling. Qani ochaylik bo'lmasa? Xo'p. 2020 nima-yu? Bu nima deman biz aka? Mana. 20 kira joy. Xo'p. Aka, narxini qancha so'rayapsizlar buni? 3000 ga berib yuboramiz. 3000 dollarga beriladi. Dokumentlardan tarzda bitadi, aka. Xo'p, telefon nomerchi? 90. Aha. 160-87-07. Akalar, ushbu raqamlarga aloqaga chiqasizlar, motor mos korobkalar yaxshi deyilyapti. Xo'p, 3000 dollarga naqd pulga berib yuborilar ekan. Endi aqi o'ziga bog'liq. Bir telefon qilib gaplashib ko'raverasizlar. Xo'p. 2009-yil. Hoppa, 5300 dollar ham bor ekan. Mana akalar. Mos korobka motorlari jim 2009-yil 5000 dollar ham bor dedim uje. Raskasi deyodi, petnochalari bor deyilyapti avtomobilda. Mana akalar, taraqlarning holati. Biz hali o'zimiz so'ramadik-ku, lekin odamlarga aytayotganimni men sizlarga aytib tashadim. Balkim bizga yo'q qimmatroq yo arzonroq aytar. Mana tarag'imiz va salonning ortidan ko'rinishi. Stoyka, tomi, kojinli bo'lgan eshiklarning yoni bilan va uni bagajniklarini ham ko'rib qo'yasizlar mana. Orqachoklari yaxshi turibdi ekan. Zaporodka orqada ekan pastda. 2009-yil ekan mashina. Va mana yondan ko'rinishi. Bu 4 tali 5 tali korobka bo'lgan bo'lsa, bu 5 tali korobkada. Hop, temir metan, 4 tona kishiro kiyimsha balon. Va salonlarning holati mana abshukamiz. O, toshbaqani ham tochkasiga bergan ekan, nomo. O, 5 tali korobka dedim va ana olmasam. Aka, bu probegi 130 ming. Probegiga biz bilmaymiz. Bilmaymiz ha, bo'ldi gap. Aytib qo'ymasak bo'lmaydi-da, poligimiz sidinalarda chexol, stoyka abshukka bo'lgan. Xo'p, 2009-yil. Aka, kraskasi qanday o'zi buni? Uchta joyda petnoy bor. Qaytdan qayta kraska bor. Kapaligida bor. Stoykasi yarimida bor, orqa relesini pastida bor. Mo oldi stoykadami? Ha. Xo'p, i reles pastida bor. Bo'ldi. Ana shu 3 ta detalda bo'lyapti. 1 2 va 3 monda. Motor mos. Motor mos ko'rib qasichi. Tana. Salam yo'q. Narxichi. 5300 dollar beramiz. 5000 7800 deymiz. 5300 maki hozirgilarga 5000 demadingizmi? 5300 dan. Ularga ham 5300 deyodingizmi? 5300 dollar kam bor. Faqat naqd pulga berasiz. Xohlasam. Aka, 43 ga berasizmi, xo'p? 48 yarim qilishyapti. Bermayapsizmi? Bermayapti. Xo'p, telefon nomeringiz. 94 133 xo'p 57 55. Akalar, endi u berganlar biz ko'rmadik. Balkim u so'rayotganlar, balkim 1 oy yo 2 oyga ajdanaga so'rayotgandir, balkim naqdgadir. Sizda shtir bo'lsa bir telefon qiling, balkim bermaganiga beradi. Lekin ashi 45 gachasidan keyin yetalaverasizlar akalar. 48 o'zi bergan bo'lsa, lekin bilmadim. Lekin mos ovoz yo'q ekanda mashina. 2008-yil o'zi kakras kerakdi akalar mana. Malushin svetda 2008-yil va minarmalarda o'zidan. To't tona kishiro kiyimshaq balon holatlari yaxshi holatda turibdi. Shunga endi do'stlar qilinmagan tonirovka ham, hatto artisti ham ko'ryapsizmi? Mana chala-chalalari bilan. Xo'p, salonga keladigan bo'lsa, avtomobilimizni, abshukalarimiz ham mana shu paytida chiqqanidan va 603 ming yuribdi. Qani egasi? Nariyoqqa qarab ketib yubordimi?
Avtomobil menimcha 4 tali korobka bo'lish kerak bu, 4 tali. Ha mana. Aytilganimdek 4 tali ekan. 5-inchi yozuvi yo'q, stokalar apshka bo'lgan, sidinada chexol, poligimiz va motorni bitta ochib ko'rsatib qo'yaman buni. Mata dun cho'ntachasi bor ekan. Mana, akada. Hop. 2008-yil va avtomobilda temir metan. Aka, kraskasi qanday o'zi buni? Bo'ldimi? Qolgan joyi tozami? Toza. Xo'p, mashina o'zlaringiz nomlaringiz. Dokument notarisda bitadi. Xo'p, akalar bitta kappalaydi deyapti. Mana, tarani holatini ko'ring. Mana 2008 olaman deganlarga shuni ko'rsatinglar. Xo'p. Va salonning ortidan ko'rinishi polni. Xo'p, balik, mana gulishni turamiz holati. Aka, mashinani motor, mos korobkasi. Motorda ham rasvot yo'q. Musta ham ovozi yo'q, korobka ham zo'r. Narxchi? 5500 dollar kam bor, 2008-yil, bitta kapalayda kraskasi bor deyapti. I va mashina avtomobil minarmanlarni o'zidan aka sotmayotganingiz bordir. Naqdga? 5ga berman. 5.5 da 5ga bermayapsiz. Naqdmi yo 1-2 oy zanasi bormi? Xo'p, telefon